بسم الله الرحمن الرحيم. Bu zolim hukumatlar, kufr hukumatlar, kufrga chaqirib turgan, islomdan man qilyapti hukumatlar. Bular o'rni yo'q bularda. Hech qanday. Na dunyoda na oxiratda. Hech qanday qarori yo'q ularda. Shuning uchun dinga qarshi bo'lgan narsalarga qattiq qarshi bo'lishligimiz kerak. Zarra qadar itoat qilmasligimiz kerak. Tuppa-tuzuk musulmonlar, ilm o'qigan kishilar, tavhidni da'vo qilgan, Qur'on hadisni da'vo qilgan insonlar dinni xizmatini boshlaydi. Biroz muddatdan keyin qarasangiz hamma narsani tark qilgan, yuribdi. Nima gap? Yo shu hukumat qo'ymayapti, man qilyapti. Shuning uchun endi qilmay yuribmiz. Ha, u man qilyapti u. Fir'avn rozi bo'lganmidi Musa alayhissalomga? Fir'avn izn berganmidi Musoga? Mayli Musa oz-oz da'vat qilib turavergan. Ko'p da'vat qilmagin deganmidi? Yo Namrud izn berganmidi Ibrohim alayhissalomga? Abu Jahl izn berdimi? Ha, kim izn berdi tarixda? Hammasi qarshi chiqdi. Agar Musa alayhissalom dinga xizmat qilmagan dedi, da'vat qilmasa, Fir'avn dushman bo'lmas edi. Ibrohim alayhissalom tavhidga chaqirmasa, din xizmatini qilmasa, Namrud qarshi chiqmas edi. Muhammad alayhissalom tavhidga chaqirmaganda, dinni xizmatini qilmasa, Abu Lahab, Abu Jahllar dushman bo'lmas edi. Zotan doim shuni talab qilishdi. Pul kerak bo'lsa pul beramiz senga, hukumat kerak bo'lsa hukumat beramiz, da'vat qilmagin. Payg'ambarimiz alayhissalom yo'q dedilar. Bir qo'limga quyoshni, bir qo'limga oyni bersalaringiz, men da'vat qilaman dedilar. Oxiri hijrat qildilar, lekin da'vatni tark qilmadilar. Demak, payg'ambarimiz hayotidan, butun payg'ambarlarning hayotidan o'rganyapmizki, da'vatni tark qilishlik, din xizmatini tark qilishlik mumkin emas. Tark qildingizmi, diningizni tark qildingiz. O'sha zolim hukumatlarga itoat qildingiz, bo'yin sundingiz, ularning xudoligini qabul qildingiz, ularga o'zingizni bandaligingizni e'lon qildingiz. Sizni amalingiz joiz bo'lsa, nimaga shuncha payg'ambarlar buncha qiyinchiliklarni ko'rdi, sabr qilishdi? Nima keragi bor edi? Ular ham qilmay qo'yaversin edi. Qaya Muhammad alayhissalomga pul beraman deyapti, hukumat beramiz deyapti, xohlagan kishini aytgin, qizini olib beramiz deyapti. Bizni shu tavhidni bilgan, ahli sunnaman degan kishilarga bu zolim hukumatlar, kufr hukumatlar bularni bittasini ham qilgani yo'q. Pul beraman degani ham yo'q, senga hukumatdan bir mansab beraman ham degani yo'q. Bir qovog'ini solib qo'ysa bas, yetadi shu. Hayoti o'zgarib ketadi. Ertasi kuni qarasangiz, xuddi asilgan tuxumga o'xshab soqolni qirib tashlagan tagidan har kuni qirib yuribdi, galstuklar taqib olgan, hech bir islomda alomati yo'q, hech bir sunnati yo'q, da'vati yo'q. Borsa shu masjidga boradi, bo'lsa masjidga ham bormay qo'yadi. Uyida namoz o'qiydi, yuraveradi. Islommi bu? Bu kufr bu, shirk bu. Bu bo'lishi mumkin emas. Ajib islomiyat, ajib bir aqida, ajib bir iymonki, kofir nimasi shuni qilinadi. Zolimlar xizmat qilmagan esa, tamom. Alloh xizmat qil deyapti-ku. Ayt deyapti-ku. Ma'rufga buyurgin, nahiydan qaytargin deyapti-ku. Allohning minglarcha hukmlari bor. Buni tasavvurlamizmi? Hech e'tibori yo'qmi? Imtihon bo'ladi, Alloh taolo imtihon qiladi. Shunday kofirlar, zolimlar tahdid qiladi, sizni qo'rqitadi. Payg'ambarlarga tahdid bo'lmadimi? Siz bu islomga, Qur'on hadisga xilof bo'lgan narsalarga hech qadr qiymat bermang, zarra qadar qadr qiymati yo'q ular. Shu johil musulmonlar ularga bir qiymat berib, ularga e'tibor berib yuribdi. Hech e'tibori yo'q uni. Hech kim emas. Hech kim emas. Qaysi hukumat bo'lsa bo'lsin. Amerika bo'ladimi, Rus bo'ladimi? Endi Amerika, Rusni hukumatlarini zarra qadar e'tibori bo'lmasa, boshqa hukumatlarni qo'ying endi, kichkina davlatlarni hech bu odam kulgisi keladigan narsa. Juda bir sharmandachilik holat. Shularni deb siz Robbingizni hukmlarini tark qilasizmi? Diningizni tark qilasizmi? Qara ketdi mana Fir'avnning hukumati. Millionlarcha insonlarni kofir, mushrik qilib, xorlab, millionlarcha insonlarni orqasidan yugurtirib, sarson qilgan hukumat qani? Qani butun hamma insonlarni qo'rqitib, kufr shirkka majbur qilgan, din xizmatini tark qildirgan Namrudning hukumati qani? Qani ketdi Leninning hukumati, kommunistlarning hukumati qani, Rossiyaning hukumati? Kecha millionlarcha musulmonlarni xorlab, dindan chiqarib, millionlarcha ayollarning hijobini tortib olib, minglarcha olimlarni tirikligicha o'ldiryapti degan hukumatlar qani? Ism xolos bular. Namrudning hukumati, Fir'avnning hukumati, Leninning hukumati ism xolos. Yo'qolib ketaveradi. Bizni zamondagi bu kufr zolim hukumatlar ham shunday. Bizim musulmonlar shu kufr zolim hukumatlarga itoat qilib, dinni xizmatini tark qilishib, ilmni tark qilishib, e'tiqodni tark qilib yurishibdi. Xo'sh, shu hukumat ularga rizq beryaptimi? Yo'q. Og'zingizdagini ham tortib olyapti-ku. Og'zingizdagini ham. Rizqni bermaydi, shu o'zingizni rizqingizni qo'yib qo'ymayapti-ku sizga. Shunda ham rozi emas-ku. Cho'ntagingizdagini qo'ying, cho'ntagingizdagini-ku o'ziniki qo'ying. Og'zingizdagini ham tortib olyapti-ku. Endi yutaman sizni bo'yningizdan bo'g'ib, og'zingizdan chiqarib olyapti. Nimaga endi sizga va butun maxluqlarga rizq berib turgan Allohga ibodat qilmaysiz, xizmat qilmaysiz? Bu sassiq tikonga o'xshagan hukumatlarga xizmat qilasiz, ularni rozi qilasiz. Bormi Qur'on hadisda? Yo'q-ku. Biz kichkina masalaga tortishamiz namozda. Qarang, qo'lini qulog'iga tekkisinmi, tekkizmasinmi? Achchig'imiz keladi. Kelmagan-ku bitta oyatda, birorta hadisda, biror imom qilmagan-ku deymiz. Lekin hukumatlarning ishlari unga e'tiroz qilinmaydimi? Ular nima desa qabul qilib ketilaveradimi? Oddiy bir ixlosli, bilmagan, ilmsiz namozxonni shuncha e'tiroz qilamiz, qarshi chiqamiz, kechirmaymiz uni. Bu Qur'on hadisda kelmagan, birorta imom qilmagan, qilmagin sen ham. Do'stligimiz uzilib ketsa ham uzilib ketsin deymiz. Gaplashmasang gaplashmay qo'y deymiz. Ammo hukumatga kelganda nima qilsa qilaveradi u. Hukumatda u. Yo'q. Shu oddiy insonlarga qanchalik mahkam turib, Qur'on hadisda bo'lgani bo'ladi, bo'lmagani bo'lmaydi desangiz, qanday aytib turgan bo'lsangiz, hukumatlarga ham shunday bo'lish kerak. Zamoningizni Fir'avniga, Namrutiga ham shu gapni gapirishligingiz kerak. Qur'on hadis nima degan bo'lsa shu bo'ladi, yo'q degan narsa bo'lmaydi. Sen kimsan sen deyishlik kerak. Hech kim emassan deng. Aytolmaysizmi, hijrat qiling. Allohning yeri keng. Nima qilasiz xor bo'lib yashab?